Assalomu alaykum. Xudo xohlasa, biz ham ishlarimizni boshlab olganmiz. Biz bilan qoling albatta. Bu ishlarimizni ham o'ta go'zal ishlab qo'yganmiz. Taylari xontaxta bo'ladi. 2,75 ga 1,10. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini 3 200 000 so'm qilib beramiz. Gullariga shampan sepganmiz. O'ta чёткий, ishlarimizga javob, 1 yil garantiyasi bor. Xudo xohlasa, go'zal. Orqalarini ko'radigan bo'lsak, orqalarida pardachalarni qo'yib qo'yganmiz. Uyga bitta qo'ysangiz, shunaqa lovullab turadiki, o'zingiz bilmagan holatda shunaqa uyni chehrasini ochib yuboradi. O'ta go'zal. Bunisiga o'tamiz. Mana bunisi ham o'ta go'zal, o'ta klassik holatda ishlab qo'yganmiz. Pardachalari bor, shampanlar sepganmiz. Xona ham 3,20, taglari xontaxta bo'ladi. O'ta klassik bu ishimiz ham. 3D materialda ko'rishinglar mumkin, o'ta go'zal. Uyga kirsa, bu ham lovullab turadi. Uyda o'ta shunaqangi ochib yuboradiki, o'ta ochib yuboradi. Mana ko'ringlar, o'ta go'zal. Bunisini 5,5 million so'm qilib beramiz. Mana bunga o'tamiz. Bularimiz ham o'ta go'zal. Qoplama, shampan gold aralashtirilgan, 3,20 xona. Taylari xontaxta bo'ladi, 12 talik. Ko'ringlar, o'ta materiallari o'ziga tushib turibdi. O'ta go'zal, klassik. Buni narxini, xo'p, 4,5 million so'm qilib beramiz. Mana narigi ishimizni ko'rdinglar. Bunisi mana ko'k materialda, xona boshqacha. Bu raketa deb qo'yamiz. Narigi to'rtburchak edi. 3 200 000 so'm buni ham qilib beramiz. O'ta go'zal. Gullariga shampanlarni sepib qo'yganmiz. Chiroyli, o'ziga yarasha 3 200 000 so'm qilib beramiz. Mana bu 16 talik 3,20 ga 1,10, taglari xontaxta bo'ladi. Gullariga shampanlar sepib qo'yganmiz. O'ta go'zal bu ham. Uyga kirganda bu ham ancha-muncha mehmonni aynitib qo'yadi. Qayda oldingiz, qayda oldingiz deb boshqacha savollar berib qo'yadi. Buni narxini 4,5 million so'm qilib beramiz. O'ta go'zal bu ham. Mana bu yerda yong'oq ishimiz. Ko'ringlar, shampan gold aralashtirilgan, tuymalari o'z joyida, xontaxtalari bor, 12 talik, 2,75 ga 1,10. Ko'ringlarchi, mana bir o'zinglar baho beringlar. Kommentga yoqqanlar bo'lsa, yoqdi deb bittadan like urib ketinglar. Sizlardan nima ketdi? Pul so'ramayapmiz u. Bularimizni 6 million so'mga qilib beramiz. Yong'oq materialda bo'lgan. Mana bunisiga o'tamiz. Bunimiz 5 million so'm. Bunaqa teragida bo'lgan, narigisi yong'oq. Xo'p, ko'rib o'tinglar, qani o'zinglar bahoyinglarni beringlar. 24 soat xizmatinglardamiz. Kommentni manglatib yuboringlar. Telefon raqamlarimizni pastga yozib qo'yamiz. Nima savolinglar bo'lsa, javob beramiz. Ko'rib chiqinglarchi bir ishlarimizni. Yoqqanlar bitta like bosinglar, подписка bo'linglar. Bunisiga o'tadigan bo'lsak, bunimiz ham shu 5 million so'm. Bunimiz ham baqa terak. Taylari xontaxta bo'ladi, 3,20 ga 1,10. O'ta go'zal ishlab qo'yganmiz. Uyga kirsa lovullab turadi bu ham, xudo xohlasa. O'ta chiroyli. Bunimizni o'tadigan bo'lsak, qaranglar, 3D oyoqlari o'ta go'zal, o'ta sifatli. Ko'ringlar gulini ham. 3,20 ga 1,20. Qaranglar, rover ishlatilgan hollariga 3D hollari ham, bu ham o'ta go'zal. Bunisiga keladigan bo'lsak, bunisini 6 700 000. Mana buniga o'tadigan bo'lsak, bunimiz ham 5 million so'm. Bunimiz ham baqa terak, o'ta go'zal ishlab qo'yganmiz. Yong'oq bilan bir xil sifati. Chiroyli ishlab berganmiz. O'ta go'zal bu ham. Qaranglar, sizlar uchun doim xizmatdamiz. 2,75 ga 1,10, taglari xontaxta bo'ladi. Bu ham klich. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bunimizga o'tadigan bo'lsak, bunimiz ham baqa terak yog'ochida bo'lgan. Sifati bir xil, aytib o'tganimdek, o'ta go'zal bu ham. Xo'p, bunisini narxini 3 800 000 so'm qilib beramiz. 2,75 ga 1,10, taglari xontaxta bo'ladi buni ham. O'ta go'zal. Akalar, ulgurib boringlar. 4,5 million sotilayotganlar 3 800 000 ga tushib ketdi. Bunimizga keladigan bo'lsak, bunimiz yong'oq, o'ta chiroyli ishlab qo'yganmiz. Qoplama hamma yoqqa trendga chiqib ketgan. Ko'k material, oq material hammasidan qilganmiz. Zarchalarni qo'yib qo'yganmiz. 2,75 ga 1,10 xonlari. Xontaxta bo'ladi. Qaranglar, 3 qavatli etaj tumbasini ham qo'yib qo'yganmiz. Qaranglar. Bu ishimizda 4,5 million so'm qilib berdik. Skidga ulgurib olinglar Ramazon ichida. Bunimiz ham baqa terak, o'ta go'zal, bu ham chiroyli ishlab qo'yganmiz. Taylari xontaxta bo'ladi. Tepalariga gullar naqshlarni chizib qo'yganmiz. O'ta go'zal gullariga shampan sepganmiz. 3 qavatli tumbalarni qo'yganmiz. Bir ko'rib qo'yinglar buni ham. Turishini qarang, lovullab turishini. Bunimiz 14 talik. Ramazon ichida arzon qo'yardik, 5,5 million so'm. Tezda telefon qilinglar, ulgurib qolinglar. Ramazon ichida faqat, keyin ko'tarilib ketib qolishi mumkin. Akalar, realniy narx bo'lyapti. Ulgurib qolinglar lekin. O'ta go'zal narxlarda chiqarib beryapmiz. Sizlar uchun xizmatdamiz doim. O'ta turishini qaranglar, o'ta go'zal. Uyga kirsa lov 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 qilib turadi inshaalloh, Xudo xolasa. Ramazon ichida ancha skidkalar boshlab olganmiz. Ulguringlar akalar, opalar. Mana bu ishimiz ham bor. Bu ishimizni 4 million so'm qilib beramiz. 2,75 ga 1,10 taylari xontaxta bo'ladi. O'ta go'zal bu ham. Qaranglar. Voy voy voy, uyga kirsa lovullab turadi-yu. Qaranglar. Bunimiz kapalak, o'ta chiroyli ishlaganmiz. Buni ham 2,75 ga 1,10 taylari xontaxta bo'ladi. Bunimizni narxi 5 million so'm. Ko'ringlar, 3 qavatli tumbasi bor.